Hammaga xayrli kech bo'lsin. Qirguli o'ramcha oshxonamiz mana hamma mehmonlarni kutyapti, mana suvlar chatishyapti. Havolar чётки bo'lyapti. Shashliklarimiz, hamma yo'qlarimiz bo'ladi. Somsa bormi bugunga? Har kuni kech kirganda somsa bor. Bemalol kech kirganda somsa yeyman deganlar kelaverasizlar. Mana. Mana. No'qatimiz bor. Qazilar bor. Aslida hammasidan mana tushonkamiz bor. Eng maqtagan tushonkam. Mana shu tushonkadan kelib tatinglarda haqiqatda to'g'ri gapirgan ekan deysizlar. Ko'sa somsalarimizgacha ham bor. Xudo xolasa bemalol kelaverasizlar. Joylarimiz ham mana cho'tki, chiroyli. Nechta odam kelgan bo'lsa, maqtaganlaringga, aytganlaringga keldik deb tatib, hech kim afsus qilmadi. Xullas bemalol kelaverasizlar, hamma ovqatlar, hamma yo'q bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.